Take two. Take two and two, one. This is as close as we can get to the base of the World Trade Center. You can see the firemen assembled here, the police officers, FBI agents, and you can see the two towers. A huge explosion now, raining debris on all of us. We better get out of the way. Birinchi yil 11 sentyabr kuni AQShda fuqaro aviatsiyasiga tegishli 4 samolyot olib qochiladi. Birozdan keyin o'sha samolyotlar bilan turli binolarga hujumlar amalga oshiriladi. Oqibatda New Yorkdagi Jahon savdo markazi joylashgan ko'p qavatli egizak binolar qulab tushadi. Ko'p o'tmay AQSh mudofaa vazirligining bosh idorasi Pentagonda ham terakt uyushtiriladi. Ko'plab odamlar halok bo'ladi, tan jarohati oladi. Albatta, qulab tushgan binolar o'rni vayroni holida qolib ketmaydi. Oradan 1 yil o'tib, Jahon savdo markazi binolari o'rnida yangi binolar qurilishi boshlanadi. Yangi Jahon savdo markazi deb atalayotgan joyda jami turli balandlikdagi 7 bino quriladi. Ularning eng balandi 2014-yilda qurib bitkazilgan 541 metrli binodir. Sentyabr kuni ertalab bir guruh terrorchilar AQShning American Airlines va United Airlines aviakompaniyalariga tegishli 4 samolyotni garovga oladi. Bular 11-reys bilan Bostondan Los-Anjelesga qarab uchayotgan American Airlines aviakompaniyasiga tegishli Boeing 767 samolyoti, 175-reys bilan Logandan Los-Anjelesga qarab uchayotgan United Airlines aviakompaniyasiga tegishli Boeing 767 samolyoti, 77-reys bilan Washingtondan Los-Anjelesga qarab uchayotgan American Airlines aviakompaniyasiga tegishli Boeing 757 samolyoti, 93-reys bilan New Yorkdan San-Fransiskoga qarab uchayotgan United Airlines aviakompaniyasiga tegishli Boeing 767 samolyoti. Avvaliga 11-reys bilan Bostondan Los-Anjelesga qarab uchayotgan Boeing 767 samolyoti terrorchilar tomonidan egallangach, New Yorkdagi egiz binolarning shimol tarafdagisiga borib uriladi. Oqibatda binoga jiddiy shikast yetadi. O'shanda soat millari mahalliy vaqt bilan 8 dan 46 daqiqa o'tganini ko'rsatayotgan edi. Samolyot binoning 94-98 qavatlari oralig'iga uriladi. Oradan 15 daqiqa o'tib, Logandan Los-Anjelesga qarab uchayotgan ikkinchi Boeing 767 samolyoti egiz binolarning janub tomondagisiga borib uriladi. Soat 9 dan 2 daqiqa o'tganda sodir bo'lgan bu hodisada samolyot binoning 78-85 qavatlari oralig'iga uriladi. Soat 9 dan 37 daqiqa o'tganda Washingtondan Los-Anjelesga qarab uchayotgan Boeing 757 samolyoti Washington yaqinidagi Pentagon binosiga borib uriladi. New Yorkdan San-Fransiskoga qarab uchayotgan 4-chi Boeing 767 samolyoti soat 10 dan 3 daqiqa o'tganda Pensilvaniya shtatida dalaga qulab tushadi. Bu hujumlar oqibatida Jahon savdo markazi joylashgan 2 egizak bino qulab tushadi va batamom vayron bo'ladi. Pentagon binosining bir qismiga zarar yetadi. Egiz binolarning qulab tushishi atrofdagi bir qancha binolarga ham jiddiy zarar yetkazadi. Bu terrorchilik hodisasi oqibatida jami 2977 kishi halok bo'ladi. Samolyot yo'lovchilari va ekipaj a'zolari bo'lgan 246 kishi, New Yorkdagi egizak binolar va ularning atrofida bo'lgan 2606 kishi, Pentagon binosida bo'lgan 125 kishi. Bundan tashqari 6300 kishi turli tan jarohatlari oladi. Egizak binolarda dunyoning ko'plab kompaniyalariga tegishli ofislar joylashgan edi. Shu sababli bu yerda halok bo'lganlarning aksariyati dunyoning turli mamlakatlaridan kelib ishlayotganlar edi. O'shanda halok bo'lganlar orasida 91 mamlakat fuqarolari bo'lgan. Ular orasida bir nafar O'zbekiston fuqarosi ham bor edi. New Yorkdagi egizak binolarda bo'lganlarning 1366 nafari samolyot binoga borib urilganda, qolganlar esa kelib chiqqan yong'in tufayli va binolar qulab tushganda halok bo'lgan. Bundan tashqari, bu halokatda 341 nafar yong'inga qarshi kurash bo'limi xodimlari, 60 nafar politsiya xodimi hamda 8 nafar tibbiyot xodimi halok bo'lgan edi. New Yorkda halok bo'lganlardan 1600 nafarning shaxsini aniqlashning imkoni bo'lmagan. 1100 kishi bedarak yo'qolgan deb hisoblangan. Keyinchalik vayronalar ostidan 10 mingdan ortiq turli inson suyaklari topilgan. Bu hodisa AQShga juda katta moddiy va moliyaviy zarar yetkazdi. Birinchi navbatda New Yorkdagi egizak binolarni sug'urta qilgan kompaniya bankrot bo'ldi.
AQShdagi Nasdaq fond birjasi 11 sentyabrdan 17 sentyabrgacha ishlamadi. Bu fond birjasining bunchalik uzoq tanaffus qilishi hodisadan 70 yil avval 1928-32 yillarda AQShda yuz bergan iqtisodiy va moliyaviy inqiroz paytida sodir bo'lgan. Fond bozorlari odatdagidek ishlay boshlaganda esa qimmatli qog'ozlar narxlari keskin tushib ketadi va oqibatda AQSh kompaniyalari 1 trillion 200 milliard dollar mablag' yo'qotadi. Egiz binolar qulagandan so'ng atrofga minglab tonna beton uyumlari, oyna siniqlari, metal parchalari, selluloza, asbest, qo'rg'oshin, simob kabi chiqindilar uyiladi. Ulardan havoga zaharli gazlar tarqay boshlaydi. Oqibatda Manhattan orolining havosi qattiq ifloslanadi va odamlar orasida kasallik ko'payadi. Bu terrorchilik hujumidan so'ng amerikaliklarda musulmonlarga nisbatan nafrat uyg'onadi va joylarda ularga qarshi hujumlar soni keskin ortib ketadi. AQShdagi ayrim nashrlar tinimsiz ravishda musulmonlarga qarshi targ'ibot olib boradi. Ikkinchi tomondan esa o'sha paytda AQSh Senatida islom diniga e'tiqod qiladigan davlatlardan keladigan insonlarni mamlakatga kiritmaslik va bu yerda vaqtinchalik yashab yurgan musulmonlarni ham chiqarib yuborishni muhokama qila boshlashadi. Bunday radikal takliflar rad etiladi. Qiziq tomoni aynan 11 sentyabr hodisalaridan keyin AQShliklar orasida islom diniga qiziqish ortib ketadi. Odamlar bu din haqidagi ma'lumotlarni ko'proq izlay boshlaydi. Oddiy amerikaliklar orasida islomni qabul qiluvchilar soni ortadi. Yil dekabr oyida AQSh Birlashgan Millatlar Tashkilotining 1386-sonli rezolyutsiyasi qabul qilinishiga erishadi. Rezolyutsiyada dunyodagi terrorchilarni qo'llab-quvvatlayotgan davlatlarga harbiy kuchlar yordamida zarba berish ko'zda tutilgan edi. AQShning eng birinchi nishoni Afg'oniston bo'ladi. Ammo AQSh boshliq xalqaro koalitsiya kuchlari terrorchilarga zarba berish uchun Afg'onistonga avvalroq kirib bo'lgandi. AQShning Afg'onistondagi faol harbiy harakatlari 2001 yil 7 oktyabrdan 2014 yil 28 dekabrgacha davom etadi. O'shanda Qo'shma Shtatlar birgina Afg'onistonga qo'shin kiritish bilan cheklanmaydi. Bill Clintondan so'ng AQSh prezidenti bo'lgan kichik George Bush Iroq va uning rahbari Saddam Husaynning dodini berishni xohlardi. 11 sentyabr bahonasida bunga imkoniyat tug'iladi. AQSh Iroq bilan 1990 yilda ham urushgan va qisqa muddatda Iroq yengilganiga qaramay, Saddam Husayn hokimiyat tepasida qolgandi. Iroq bilan birinchi urush bo'lib o'tganda AQShni George Bushning otasi katta George Bush boshqargandi. Shu tariqa ota-bola Bushlar o'z hukmronligi davrida Iroqqa qarshi 2 marta urushgani bilan tarixda qoldi. AQShning Afg'oniston va Iroqqa bostirib kirishi oqibatida bu ikki mamlakat batamom vayron bo'ladi. Shu tariqa AQSh 11 sentyabr uchun oshig'i bilan qasos olgandi deyish mumkin. Sentyabr voqealari ortidan boshlangan harbiy kampaniyalarda AQSh hisobsiz mablag' ishlatadi. O'sha paytda AQSh Kongressi Afg'onistondagi harbiy harakatlar uchun 815 milliard dollar, Iroqdagi urush uchun 686 milliard, boshqa xarajatlar uchun 100 milliard dollardan oshiqroq mablag' ajratadi. Shu tariqa 2001 yildan 2014 yilgacha AQSh Afg'oniston va Iroqda jami 1 trillion 600 milliard dollar mablag' sarflaydi. Yana bir ma'lumotga ko'ra, AQSh 11 sentyabr hodisasidan so'ng harbiy xarajatlar uchun 6 trillion dollar mablag' sarflagan. O'shanda yillik harbiy xarajatlardan tashqari Afg'oniston va Iroqda olib borilgan harbiy harakatlar uchun Qo'shma Shtatlar har yili qo'shimcha 100 milliard dollardan ko'proq mablag' sarflab boravergan. Sentyabr xurujlari ro'y berganda hammaning xayoli terrorchilarda va ularning hujumi tufayli kelib chiqqan yo'qotishlarda bo'ldi. Yuqorida yozilganidek, bunga nafaqat AQShdagi, balki dunyoning ko'plab mamlakatlarida faoliyat olib borgan ommaviy axborot vositalari ham yaxshigina hissa qo'shdi. O'shanda barcha bu teraktni qoralab chiqdi, uning ijrochilarini jazolash talab qilindi.
Ammo keyinchalik AQSh 11-sentyabr hodisalariga mutlaqo aloqasi bo'lmagan Iroqqa ham bostirib kirgandan so'ng, bu hodisa haqida turli shubha va gumonlar ham paydo bo'la boshladi. 11-sentyabr hodisalari sodir bo'lgandan so'ng ko'plab olimlar bu hodisani sinchiklab o'rgana boshlaydi. Ularning bir qismi 11-sentyabr hodisalari haqidagi asl haqiqatlar AQSh hukumati, xususan kichik Bush ma'muriyati tomonidan yashirilgan deb xulosa beradi. Bunday xulosaga kelgan olimlardan biri Yuta universiteti fizika professori o'sha paytda egiz binolar qoldiqlarini sinchiklab o'rganadi va binoni qulatish uchun portlovchi moddalardan foydalanilgan degan xulosaga keladi. Uning fikricha, birgina samolyot borib urilishi sabab 100 qavatli binolarning qulab tushishi juda shubhali. 11-sentyabr hodisalari haqida shubha bildiradigan boshqa bir guruh esa o'shanda haqiqatan terrorchilik hodisasi sodir etilganiga shubha qilmasligini bildiradi. Ammo yerning tagida ilon qimirlasa biladigan AQSh razvedka va xavfsizlik kuchlari terrorchilarning bu hujum haqidagi rejasidan xabardor bo'lgan va ularni to'xtatish uchun chora ko'rmagan deb hisoblaydi. Ularning fikricha, bu terrorchilik xuruji o'sha paytda dunyodagi geosiyosiy maydonda nazorat o'rnatish va energiya resurslariga boy hududlarni bosib olish niyatida bo'lgan AQSh rahbarlariga kerak bo'lgan. Ammo bu qarashlar va taxminlar jahon miqyosida tan olinmagan. Sentyabr hodisalari nafaqat amerikaliklar, balki jahon ahli uchun katta musibatlarni keltirib chiqardi. Shu hodisa va u sababli boshlangan harbiy harakatlar oqibatida bir qancha davlatlar vayroniga aylandi. 10 minglab insonlar halok bo'ldi, millionlab insonlar uy-joydan ayrilib qochoqqa aylandi. Eng yomoni, dunyoning turli chekkalarida insonlar hanuz o'sha hodisani deb jabr chekmoqda.